Janob Mirza, juda ham chiroyli sayohat. Men ham sayohat qilishni istayman. Sayohat? Bajon dil, agar meni qo'limda davr mashinasi bo'lganda, qayerga sayohat qilardingiz? Masalan, antik davr, qadimiy Rim. Yoki 18-asr Parijda. Mumkinmi? Parij. London. London. Nega? Berroq sal, yaqinroq. Juda endi Sirdaryo, Sirdaryo, Chinoz deb kelam yo'q, sal yaqinroq. Mayli, bo'lmasam, o'rta asrlar Rossiyasi, Ivan Grozniy davri. Qo'lingizdan keladimi? Marhamat, Ivan Grozniy, Ivan Vasilich Grozniy davriga sayohat qilamiz. Счастье вдруг в тишине постучало в двери. Неужели ты ко мне? Верю и не верю. Падал снег, плыл рассвет, осень моросила. Сколько лет, сколько лет, где тебя носила? Эй, эй, менге кара, король. Бизнес салтанатымызга доулат тилиге өзбек мақамы берилган. Бу сенге трали, вали, это мы не проходили мас. Хорошо, хорошо. Хорошо, улама. Өзбекче айт. Хоп. Бизге асан эмас, Марфа Васильевна. Биз biz surunkasiga 24 soat ishlaymiz. Bizga o'z vaqtida aroq quyib bermayapti, albatta sut quyib berishmayapti. O'shab turasizmi hozir? Marhamat, o'zbekcha ayt. O'zbekcha bo'lsa o'zbekcha de, Mirzabek aka. Bo'ldimi? Bo'ladimi? O'zbekcha bo'lsa o'zbekcha de. Menga qara, birodar. Mabodo koshonalarda alohida xonasi yo'qmi? Alohida xona boru, lekin bandda Mirzabek aka. Bo'shatlaring. Ayt! Ayt, o'zbekcha ayt! Hamma quloq solsin. Ertakdek ko'rindi ko'zimga bu dunyo. Tushimmi, o'ngimmi? Bilolmasman aslo. Parvona bo'lmoqda atrofimda qizlar. Qay birim tanlaydi, o'ynaydi bu ko'zlar. Malla sochli, moviy ko'zlar. Sarg'i qomat, shirin sizlik. Oydek oppoq janoralar atrofimda parvonalar. Ammo mening yurakginam boshqa bir go'zalni izlar. Qayda qoldi malohatli qora ko'zli qizlar? Hamma raqsga tushsin, buyuraman. Gar bo'lsam bir kunga ertakda shahzoda, bearmon kezardim bu sirli dunyoda. Shaharlar olsam ham qaytardim uyimga. Uylanardim faqat bir o'zbek qiziga. Malla sochli, moviy ko'zli, sarg'i qomat, shirin sizli. Oydek oppoq janoralar atrofimda parvonalar. Ammo mening yurakginam boshqa bir go'zalni izlar. Qayda qoldi malohatli qon.
Zamin stüdyosu xonandasi Baxtiyor Musayev. Büyüremen kattara karşı içeliğiler.